Bu tasvirlar dünyanı dahşatga saldı. Moskva taşkarısındaki konsert zaliga hücum. Biroq hücumni amalga oshirishda gumonlanayotgan barcha 4 shaxs o'z vatandoshi ekanini bilgan tojikistonliklar yanada ko'proq dahshatga tushdi. Rus matbuoti 32 yashar Dalerjon Mirzoyevni hujumchilar yetakchisi deya aniqladi. Ammo bu yigit asli qayerdan? U hamda boshqalarni islomiy davlat tomon nima yetakladi o'zi? Savollarga javob topish maqsadida poytaxt Dushanbening janubiy tegrasi tomon yo'lga otlandik. Bu Dalerjon 10 yoshdan beri yashagan Galaxona qishlog'i. Ota-onasining so'zlariga ko'ra, u o'tgan 10 yilni har yili 6-7 oy Rossiyada mehnat qilib o'tkazgan. O'tgan yili esa Dalerjon Novosibirsk shahriga ko'chib o'tib, taksichilik qila boshlagan. Farzandim shunday ishga qo'l urishiga shunchaki ishona olmayman. U hatto chumolga ham ozor bermas edi. Hatto xo'roz so'yishga ham jur'ati yetmasdi. Saidakram Rajab Alizoda hujumni amalga oshirganlikda gumonlanayotgan yana boshqa bir shaxs. U haqda ko'proq bilish maqsadida Dushanbe sharqidan 25 chaqirim naridagi Vahdat shahriga bordik. Rasmiylar uning yaqinlarini so'roq qilgan va ular biz bilan so'zlashishni rad etdilar. Yuragi kasal ekani aytilgan Saidakramning onasi o'g'li hibsga olinganidan hali bexabar. Amakisining aytishicha, ichki tartibni buzgani ortidan 2018-yilda Saidakramning Rossiyaga kirishiga 5 yillik taqiq qo'yilgan. Mahalliy odamlar esa Saidakramning qarashlari ekstremistcha bo'lmagani, u masjidga ham qatnamaganini aytadi. Ilk o'qitgan yillarimda uni kiyimini to'g'irlab, sochini tarab qo'yardim. Shu sabab bu xabarni boshqacha qabul qildim. Qishlog'imizda u haqda hech kim hech qachon yomon gapirmagan edi. Moskva hujumidagi eng yosh gumonlanuvchi Muhammad Sabir Fayziyev kelasi oy 20 ga to'ladi. Mamlakat sharqidagi u tug'ilgan qishloqqa borganimda uning uyi darvozasi qulf edi. Akasi va onasi men bilan gaplashishni rad etdi. Ular faqat Muhammad Sobir oilada kenja o'g'il ekani, 2 yil avval Rossiyaga ketganini tilga oldilar. Qishloq masjidi imomining aytishicha esa Muhammad Sobir otasi va akalari kabi taqvodor bo'lmagan. Otasi masjidga doimiy qatnagan. Vaqti-vaqti bilan akalaridan biri ham juma kunlari masjidimizga kelib tasbih va mushk anbar sotardi. Ba'zi paytlar Muhammad Sobir akasiga yordamlashgani kelardi. Oxirgi 4-chi gumondor 25 yashar Fariddin Shamsiddin. U ham kichik qishloqda tug'ilgan va ish topish maqsadida Rossiyaga ketgan. Rasmiylar tomonidan so'roq qilingan uning qarindoshlari hozir jurnalistlar bilan mutlaqo gaplashmayapti. Fariddin 6 oy avval 4-chi bor Rossiyaga ketgan. Bu 4 yigitni bir narsa umumiy bog'lab turadi. Biror mafkura yo aqidaga sodiqlik emas, balki qashshoqlik.